Prezidentimizning avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi va Vazirlar Mahkamasining ta'lim muassasalarida yo'l harakati qoidalari targ'ibotini kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorlar ijrosini ta'minlash maqsadida kuni kecha Toshkent viloyatining Parkent tumanida yashil chiroq musobaqasining viloyat bosqichi o'tkazildi. Ushbu musobaqamizda 22 ta jamoa 13 ta shart yuzasidan ya'ni bellashdilar. Bunda har bir shartlarimizda yo'l harakati qoidalariga asoslangan bo'lib, bunda har bir shartimiz yo'l harakati qoidalarini targ'ib qilish va bolalarda yo'l harakati qoidalari bo'yicha bilim ko'nikmalarini oshirish uchun mo'ljallangan. O'quvchilar musobaqa nizomiga ko'ra yosh tartibga soluvchining ishorasi, piyodalar qoidalari bo'yicha savollar, velosipedning chorrahada harakatlanishi, chorraha maketlarini yasash va yo'l harakati qoidalariga doir bilimlarini bir-biri bilan sinashdilar. Qiziqarli bahslardan so'ng g'oliblar e'lon qilindi. Faxrli birinchi o'rinni egallaganlar munosib e'tirof etilib, bellashuvlarning respublika bosqichida ishtirok etish uchun yo'llanmani qo'lga kiritishdi.